Men Bektemir tumanidagi Qo'yliq dehqon bozorida savdo qilayotganimda soliq inspeksiyasidagi shaxs meni ogohlantirmasdan olma o'rik olxo'rimni jami 33 kilo mahsulotimni olib musodara qilib 8 million ogohlantirmasdan jarima solishdi. Shuncha jarima solish mumkinmi? Bu borada qanday maslahat berasiz? Albatta, bu fuqaroga shunaqa tartib qo'llanilgan bo'lsa, chunki bularni hali tadbirkor deya olmaymiz, chunki bu davlat ro'yxatidan o'tmaganlar, mening fikrimcha. Agar davlat ro'yxatidan o'tgan holda belgilangan tartib faoliyat amalga oshirayotganlarda, davlat soliq xizmat organlari tomonidan hech qanaqa bir jarima qo'llanishi mumkin emas. Chunki bu noqonuniy faoliyat hisoblanadi. O'ziga ma'lum, har bitta oziq-ovqat mahsulotida uni iste'mol qiluvchini taqdiri yotadi. Iste'mol qiluvchida qandaydir o'sha oziq-ovqat mahsulotini sifat sertifikati yoki boshqa masalalar bor. Albatta, bu holatda o'sha tadbirkorimizga maslahat berardik. Mana shu huquqbuzarlik aniqlangan sanadan boshlab 30 kun ichida agar yakka tartibdagi tadbirkor sifatida davlat ro'yxatidan o'tsalar, mana shu 12 oylik hisoblangan bir yo'tola soliq keyinchalik soliq majburiyati sifatida bo'lib to'lash imkoniyati belgilandi. Ya'ni bu jarima sifatida emas, keyingi soliqlar hisobiga undirishi demak yo'lga qo'yiladi. Dehqon bozorida savdo qilayotgan odam yoki tadbirkor sifatida ro'yxatdan o'tishi shartmi? Albatta, chunki har bitta tadbirkorlik faoliyati belgilangan tartibda davlat ro'yxatidan o'tkazilishi kerak. Bu chunki bo'lmasa bu noqonuniy faoliyat hisoblanadi. Soliq inspeksiyasidagi shaxslar kelib ogohlantirmasdan jarimaga tortishdi deyishyapti. Yo'q, ogohlantirmasdan qanaqa? Ogoh bu holatda o'sha Adliya vazirligida ro'yxatda o'tgan nizomga asosan jismoniy shaxsning, fuqaroning o'sha tadbirkorlik faoliyatida amalga oshirayotgan holdagi mahsulotlar musodara qilinadi hamda ma'muriy bayonnoma tuziladi. Ma'muriy bayonnoma tuzilgandan keyin yillik o'sha hisoblangan summa haqida ularga to'lov xabarnomasi yuboriladi. 2 kun ichida o'sha to'lov xabarnomasi to'lov xabarnomasida mana shu hisoblangan soliqlar haqida ma'lumot bo'ladi. Endi bu qonun tarafdan olib qaraganda ham bu noqonuniy tadbirkorlik faoliyat hisoblanadi. Kamol aka, shu o'rinda mana farmonda ham keltirib o'tirilgan o'sha noqonuniy tadbirkorlik bilan shug'ullanayotgan shaxslarga o'sha 1-marta jazodan ozod etish belgilab qo'yildi. Bu tadbirkorga nisbatan qo'llaniladimi bu? Albatta, bu tadbirkorga ham nisbatan qo'llaniladi. Demak, 2017-yil 1-yanvardan boshlab mana shu prezidentimizning farmonlariga asosan noqonuniy tadbirkorlik faoliyatini shug'ullanayotgan, ya'ni huquqbuzarlik sodir etayotgan 1-marta sodir etilsa, shaxslar tomonidan hamda mana shu 1-marta sodir etilganligidan kelib chiqib, o'sha yetkazilgan zararning o'rni qoplanib, ixtiyoriy ravishda to'lansa, demak, shaxslar ma'muriy va jinoiy javobgarlikdan ozod qilinishi mana shu farmon bilan belgilab berildi. Farmondagi imtiyozlar bu juda ham yaxshi, lekin raqamlar ko'proq qiziqtiryapti. 33 kilogram mahsulotimni olib musodara qilishdi deyishyapti. 33 kilogram mahsulot, e'tibor bering. Lekin jarimaga miqdoriga keladigan bo'lsak, 8 million tashkil etyapti bu. Bu kishining holatini hozir Komil aka, Komil hamkasbimiz sarhil 2-3 ta nimasini tushuntirdilar. Qo'shimcha o'rganish talab qiladigan holatga o'xshayapti, chunki 1-marta, 2-marta degan holatlar bo'lishi mumkin yoki bu kishining tadbirkor ro'yxatdan o'tgan o'tish kerak bo'lgan yoki o'tmagan holatlarga aniqlik qilish kerak bo'ladi. Agar ruxsat bersangizlar, bu kishini telefonlari va nimasi bo'ladigan bo'lsa, bizga yozib olib, ishxonada bir qo'shimcha aniqlik kiritishimizga yaxshiroq bo'ladi. Bu ishtirokchimizni ma'lumotlarini sizga taqdim etamiz. Albatta, buni qayta ko'rib chiqishga va'da beryapsiz. Agarda shu kabi ishtirokchilarimizda savollar bo'lsa, qayerga murojaat qilishlari kerak bo'ladi? Hozir oldingdan aytib o'tdim, mana bevosita soliq tizimini oladigan bo'lsak, mana Vazirlar Mahkamasi darajasi emas, ishonch telefonida virtual kabinetda tashkil qilindi. Soliq qo'mitasi darajasida oladigan bo'lsak, qo'mitani bevosita 244-98-98 sonli ishonch telefoniga sayt orqali murojaat qilish mumkin.